akşam vay bla. Ve bla da kanda braf ya bi. Hozirgi kunda Rossiyada dollar kursi keskin ko'tarilib ketgan. Lekin men sizlarga eng arzon kursda dollar yuborish yo'lini o'rgataman. Buning uchun Play Market hamda App Store'dan yubor ilovasini yuklab olib, O'zbekiston, Tojikiston, Qirg'iziston, Qozog'istonga eng arzon kursda dollar yuborishingiz mumkin. Ishonmaysizmi? Unda o'zingiz bir sinab ko'ring. Hali menga rahmat aytasiz. Yubor ilovasini selkasi kommentariyada.